o'zingizda, farzandingiz yoki xonadoningizdagi ko'z va nazar tekkanni ustozlarimiz aytgan ayrim belgilari. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham ko'z va nazar tegishlik haqiqat ekanliklarini aytganlar. Laqot badana. O'zingizdagi ayrim belgilari: sababsiz charchoq, zaiflikni his qilish, ko'zlarning og'rishligi, bosh og'rig'i, ko'krak qisishi, ishtahani yo'qligi, tunlari uyqusizlik, kunduzi uyquga to'ymaslik, boshqalarni xohlamaslik, tez-tez asabiylashish, tushkunlikka tushish, sababsiz qo'rquv va xavotirni paydo bo'lishligi, to'satdan kasallik paydo bo'lishligi, ishlaringizda esa baraka yo'qligi, doim muammolar paydo bo'lishligi. Farzandingizdagi belgilari: sababsiz yig'lash, bezoftalik, tunlari uyqusizlik, tez-tez qo'rqib uyg'onishlik, kasallikka moyilligi, yemishni rad qilib, ishtahasini yo'qligi. Xonadondagi belgilari: oilada sababsiz tez-tez janjal va tortishuvlarning ko'payishligi, xonadonda baraka yo'qolishligi, ishlarning esa yurishmasligining ham ko'z va nazar tekkanni belgilari deyish. Agar sizda ushbu holatlar kuzatilgan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya qilgan ushbu duolarni o'qish va qo'lingizga 21 marotaba oyatul kursini o'qib, badaningizni hamma yeriga surkab, bir suvga 15 marotaba oyatul kursini o'qib, uni ichishlikni ham ahli ilm ustozlarimiz tavsiya qilgan. O'zingiz va farzandlaringiz to'g'risida oshiqcha maqtov aytmaslik, boshqalar maqtaganda esa mashalloh, barakalloh deyishlik. Agar kimdandir nazar yo ko'z tekkan bo'lsa, u odamga g'usl qildirib, suvni boshidan qo'yishlik esa sunnatdir. Yaxshilikqa da'vat qilguvchi kishi yaxshilik qilgan kishi bilan savobda birgadir. Alloh taolo barchalaringdan rozi bo'lsin.